Aleyküm. Hamma bob oshxonasi kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga juda ham mazali nonushta tayyorlashni o'rgataman. Pishloqlik sousi bilan. Bu nonushtani oila a'zolaringizlarga tayyorlasanglar juda ham manzur bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bizga kerak bo'ladi 1 stakan smetana, tabga qarab tuz. Biraz rixlitil qo'shamiz. Va to'rg'algan ko'k piyozlarni qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz. Aralashmamizga 1,5 stakan un qo'shamiz. Osh xamir holiga keltirib olamiz. Osh xamir olamiz yaxshilab. Yumshoqqina bo'ladi osh xamirimiz. Osh xamirimizni ustini strech qog'ozda yopamiz. Pishloqli sous tayyorlaganimizcha tinib turadi osh xamirimiz. Pishloqli sousimiz uchun 150 gram pishloqni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Uni bir chekkaga qo'yib, qizib turgan qozonchamizga 50 gram sariyog'ni qo'shib, yaxshilab eritib olamiz. Erigandan keyin 2 osh qoshiq un qo'shib, uni ham yaxshilab aralashtirib olamiz. 1 stakan sut qo'shamiz. Ularni ham yaxshilab aralashtirib olamiz. Tuz qo'shamiz tabga qarab. Xohlovchilar murch ham qo'shsa bo'ladi. Qo'yiq butqa holiga kelguncha aralashtiramiz va qirg'ichdan chiqqan pishloqlarimizni qo'shib aralashtirib olamiz. Mana sousimiz ham tayyor bo'ldi. Xuddi shunday bo'ladi. Buni idishga quyib qo'yamiz. Endi biz osh xamirimizni olib, tingan osh xamirimizni ikkiga bo'lamiz. Un sepib, qo'llarimiz yordamida uzuncha holiga keltirib olamiz. Mana o'rtasidan har birini bo'lib chiqamiz va o'rtasidan chiroyli shaklcha yasab olamiz. Qizib turgan tovamizdagi yog'da orqa oldini yaxshilab pishirib olamiz. Mana tayyor bo'ldi. Tayyor bo'lgan nonushtamiz tez va oson bo'ldi. Sizlar ham oila a'zolaringizga tayyorlab ko'ring. Yoqimli ishtaha.